Shu gaplar orasida Urva: "Ey Muhammad, aytingchi, agar siz o'z qavmingizni qirib tashlasangiz, sizdan avval bironta arabni o'z ahlini qirib bitirganini eshitganmisiz?" dedi. "Agar boshqacha bo'lsa, qasamki, men sizning atrofingizda obro' e'tiborlik odamlarni ko'rmayapman. Faqat qayoqdagi betayin qalang'i qasang'ilar yig'ilib olganini ko'ryapman. Bundaylar sizni tashlab qochib ketishlari aniq", dedi. Shu gapni eshitib Abu Bakr radhiyallohu anhu unga qarab bir so'z aytdilar. Endi u so'zni tarjima qilaymi, qilmaymi deb ko'p o'yladim. Rosa o'yladim. Juda ham bir Abu Bakrdek sahobiyning tilidan chiqmaydigan so'z arab tilida umsus buzrollat. Lotning bazrini yalagur dedilar. Yomon, juda ham eng qattiq haqorat bilan haqorat berdilar va nimani, kimni, uning olihasini. Lot, ya'ni arab tilidan ayol degani, ayol bo'lgan Lotning faloncha joyini yalagur dedilar. Nima deganing bu dedilar. U tanimadi, u jamoat ichida tanimadi. Bu gapni kim aytdi dedi. Hayratda qoldi. Endi eng pik, endi haqoratlarning eng ichi, tepasi. Undan ko'pi yo'q endi ular uchun. Shunda "Man" dedilar. Abu Bakr ibn Abi Quhofa dedilar. Payg'ambar Abu Bakr radhiyallohu anhu. "Biz u zotni tashlab qocharkanmiz", hayratda qolibdi Abu Bakr. "Qanday qilib tashlab qochamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam?" dedi. Abu Bakrning g'ayrati shu yerda qo'zg'ab ketdi, deyaptilar. Endi bu haqida ulamolar ko'p gapirgan. Shu hadis sahih hadis, mufassirlar, hatto muhaddislar ham shu yerda nima uchun Abu Bakrdek zot haqorat berdilar va shu sahih sanad bilan keldi deb uni ichiga kirib sharh berganlar hadis. Abu Bakr o'zlarini tutolmadilar. Unga nisbatan butun boshli ummat, o'sha paytdagi sahobalarga nisbatan eng qattiq haqorat edi u. Allohning rasulini shunday tashlab ketadi bular degan u kishi ko'tara olmadilarda birdan shu gapni aytdilar. Ya'ni mazmuni tagida sen kimsan o'zi? Xurofot ichida bo'lgan, ustiga ustak ayol bo'lgan butingni pesh qilib siz bizni, ya'ni musulmonlarni qochib ketadigan bir ummat deyapsan, Allohning rasulini tashlab qochadigan ummat deyapsan degan ma'nodagi so'z edi u. Hatto shu yerdagi Lotni keltirishini ham deyaptilar. Ular o'g'illarini oliy tutardilar ayollarga nisbatan. Shundaymi? Sening olihang bir ayol bo'lsa, o'zing xurofotda bo'lsang, bizlar haq bo'lib turib, bu zotni tashlab ketadi deyapsan degan mazmun keladi deyaptilar. Yana bu yerdan bilinadiki, ba'zan Abu Bakrdek axloqli insonlar ham o'zlaridan chiqib, o'zlari xohlamagan jihatdan shunaqa bir tiliga yomon so'zlar kirar ekan. Bu insonlikdan dalolat qiladi. Endi shuni ko'rib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sukut saqladilar bu yerda. Birinchidan, "Ey Abu Bakr, nima deyapsiz? O'zingizni bossing" degan gaplarni ham gapirmadilar. Sukut saqladilar. Nima degani bu? Sukut saqlagani nima? Iqror bo'ldilar shu yerda. Abu Bakrning qilig'ini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tasdiqladilar go'yoki. Iqror bo'ldilar. U hadisda aytgan edim-ku. Bu targ'ib qilish emas, lekin shu joyini o'zida faqat gap. Iqror bo'ldilarki, gapirmadilar. Shunga loyiq inson edi u. Urva dediki, Abu Bakrni bilib, tanib dediki, "Nafsim qulida bo'lgan zotga qasamki, agar sening menga o'tkazib qo'ygan yaxshiliging bo'lmaganida edi, senga qanday javob qilishimni o'zim bilardim" dedi. Shu yerda tarixchilar aytishadiki, sababi Urvaning tarixda, johiliyat tarixida juda katta qarzi bo'lgan o'sha payt. Abu Bakr radhiyallohu o'sha qarzni to'lab qo'ygan uning nomidan. Juda katta qarzni to'lab qo'ygan. Shu esiga kelib, "Agar shu yaxshiliging bo'lmaganida o'zim bilar edim" dedi, "qanday javob berishni senga" dedi, sukut saqladi. So'ng Urva Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan gaplashishda davom etdi. Gapirarkan u zotning soqollarini ushlab qo'yardi har zamon. Endi arablar odatida bir kishini hurmat qilish, hurmat qilmoqchi bo'lsangiz, gapira turib soqolini har zamon tegib tursangiz agar, uning hurmatidan dalolat qilar edi. "Men seni hurmat qilyapman" degan ishora bor edi. Gapira turib shunday qilib turar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Urvani
kamsitmaslik maqsadida sukut saqlab turar edilar. Xafa qilmaslik uchun uning bu ishidan ko'z yumgan edilar. Shunda Mug'ira ibn Shu'ba qo'lida qilichi bilan, yuzida dubolg'asi bilan, qilichining orqasi bilan har bir soqolga tekkanlarida uning qo'lini bitta urib qo'yar edi. Men shu yerdaman deb. Yana bir teginsa yana qattiqroq urib qo'yar edi. 3 marta shunday qilganda oxirida qattiq urdida aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning soqollaridan qo'lingni tort. Aslida o'zining amakisi edi u. O'zining amakisi. Mug'ira ola aytgani yo'q. Shuba kim bu dedi. Dublg'asini ochdi, "Men Mug'ira ibn Shu'ba" dedi. O'zining jiyani endi, qarang. Yana agar kelasi safar qo'lsiz bo'lmaslikni xohlamasang, qo'lingni tort dedi, yana qattiqroq urdi. So'ng Urva aytdiki, "Ey xoin, kechagina men sening xiyonating shaltog'ini tozalab yurmaganmidim?" dedi. Endi bu yerda bir tarixi bo'lgan. O'zi gapirib o'tamiz, nima bo'lgan? Bu ham manfaatli. O'zining jiyaniga aytayaptiki, "Ey xoin, kechagina orqangni tozalab yuruvdim men seni. Endi sen menga shunaqa bir muomala qilasanmi?" dedi. Kameramizni shu yerda to'xtatamiz-da, pauza qo'yamiz-da, Mug'ira radhiyallohu anhu ning tarixlari tomon boramiz. Yaqinda barcha muxlislarning talablariga binoan Allohning madadi ila yangi kanallar ochdik alhamdulillah. Qalb nuri kanalini endi siz azizlar muxlislarga Facebookda, Odnoklassnikida, Instagramda, Telegramda, YouTubeda va o'zimizning sahifalarimizda inshaalloh kuzatasizlar bemalol. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى فوق السهول وبالجبال وبالقرى